Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Sofis Kitchen yoxshi kepsilar yana bir bora. Bugun sizlar bilan juda ham mazali seskali bulochkalar tayyorlaymiz. Mazasi har qatidan yumshoq va mayin bo'lib chiqadi va ertasi kuniga ham qotib qolmaydi. Albatta tayyorlab ko'ringlar, sizlarga ham juda ham yoqadigan umiddaman. Endi tayyorlashni boshlaymiz. Tovorachamizga elidan o'tkazilgan 480 gram un solib olamiz. Elidan unimizni o'tkazib olsak, juda ham zo'r bo'lib chiqadi xamirimiz. Endi bizga 350 mg sut kerak bo'ladi va unimizni ustiga qo'yib olamiz. Bu yerda esa menda 100 mg o'simlik yog'i, 1 dona tuxum va 1 osh qoshiqda shakar, 1 choy qoshiqda tuz va 1 osh qoshiqda drojja kerak bo'ladi. Shuni shu masalliqlarimizdan ustiga solib olamiz va xamir qoraymiz. Xamirimiz juda ham yumshoq va qattiq ham bo'lib ketmaydi. O'rtacha holatda bo'ladi. Xosligi qanaqa xamir bo'lganini ko'rsataman. Mana xamirimiz qo'limizga yopishmaydigan va shunaqa yumshoqlikda bo'lishi kerak. Endi ustiga sellofan yopib 45 daqiqaga tindirib qo'yamiz. 45 daqiqada xamirimiz zo'r bo'lib ochib chiqadi. Xamirimiz ham tayyor. Endi bemalol bu xamirimizga ishlov bersak ham bo'ladi. Xamirimizni taxtakachimizdan ustiga yoki da silikonimizdan ustiga tushirib olamiz va dumaloq shaklga keltirib olamiz. Shu xamirni o'rtasidan ikkiga bo'lib olamiz. Mana ikkiga ham bo'lib oldim. Endi ikkiga bo'lib olgan xamirimizni dumaloq shaklga keltirib, ustiga sellofan o'rab qo'yamiz. Va 5 daqiqalarga tindirib qo'yamiz. Endi esa bitta xamirimizni olib, to'g'ri to'rtburchak shaklda ochib olamiz. Hozir videoda ko'rib o'tishingiz mumkin. Birinchi xamirimiz ham tayyor. Buni to'g'ri to'rtburchak shaklda ochib oldik. Endi shu xamirni o'rtasidan bo'lib olamiz va sosiskalarimizni ham olib kelib qo'yamiz. Menda 16 ta sosiskali bulochka chiqdi shu xamirlardan. Ko'rib turganingizdek, mana bitta xamirimni 8 bo'laklarga bo'lib oldim. Endi sosiskamizni katta kichikligiga to'g'rilab olamiz. Menda sosiskalarim sal kattaroq bo'lgani sababli, aytib o'tganimdek, 16 dona sosiskali bulochkalar chiqdi. Agarda kichiroq sosiskali bo'ladigan bo'lsa, sosiskali bulochkalarimiz ko'proq bo'lishi ham mumkin. Endi mana videoda ko'rib turganingizdek, shundan qilib o'rab olamiz va kesib olgan har bitta bo'lakchalarini ustiga shundan qilib qo'yib chiqamiz, sag'al aylantirib. Mana ko'rinishi shunaqa holatga keladi. Hozir yana bir ikkitasini o'rab ko'rsatib beraman. Kesib olamiz. Aytib o'tganimdek, sosiskamizni katta kichikligiga to'g'rilab olamiz va sosiskalarimizni qo'yib o'rab va kesib olgan har bitta bo'lakchalarini shunaqa qilib o'rab chiqib olamiz va pishib chiqqanda juda ham chiroyli bo'lib pishib chiqadi. Va qolgan xamirlarimizni ham xuddi shu ko'rinishda o'rab olamiz. To'g'ri xamirimizni qilgungacha duxovkamizni qizdirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Duxovkamizning issiqligi 180 Celsius, ya'ni 350 Fahrenheitga to'g'ri keladi. Mana qolgan xamirimiz ko'rib turganingizdek o'rab olganimizdan so'ng ustini shunaqa qilib burab chiqib olamiz. Bu xamirimiz ham tayyor bo'ldi va oxirgisini qilib ko'rsataman. Sosiskaga to'g'rilab turib ochib oldik va mayda bo'laklarga bo'lib olamiz. Har bitta kesib olganlarni esa ustiga burab chiqamiz. Mana shu ko'rinishda. Sosiskali bulochkalarimiz ham ancha tayyor bo'lib qolibdi. Va ikkinchi xamirimizni ham xuddi shu ko'rinishda qilib olamiz. To'g'ri to'rtburchak simon shaklda ochib olib va bo'laklarga bo'lib olib, aytganimdek katta kichikligini sosiskamizga to'g'rilab olib kesamiz. O'rab olgan sosiskalarimizni birinchi partiyasini endi pishirib olamiz. To pishirishimizdan oldin 20 daqiqaga ustini yopib qo'yib turamiz, to xamirimiz oshgunigacha. Ungacha bir dona tuxumni yaxshilab aralashtirib olamiz. Shu tuxumni sosiskalarimizdan ustiga surib chiqamiz. Pishib chiqqanda sosiskali bulochkamiz yaltirab chiroyli bo'lib pishib chiqishi uchun 20 daqiqa ham o'tdi mana. Tayyorlab olgan tuxumimizni endi surtib olamiz.
har bitta sayskali bulochkalarimizni ustiga. Tuxum sarig'ini surtib olganimizdan so'ng men ustiga oq sedana chili sep chiqaman. Oq qora aralashtirib sepsangiz ham bo'ladi. Agarda sedanangiz bo'lmasa, sepmasdan shunda pishirib olsa ham bo'ladi. Mana aytib o'tganimdek, sedanachilarni har bitta sayskali bulochkaga sepib, endi qizib turgan duxovka 350 Fahrenheit, ya'ni 180 Celsiusda 20-25 daqiqa pishirib olamiz. Tosti chiroyli bo'lib qizarib chiqqunigacha va ichlari pishgunigacha sayskali bulochkamiz tayyor. Juda ham chiroyli bo'lib pishib chiqdi va mazasi ham zo'r bo'lib chiqqan. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Hozir ichini ham bo'lib ko'rsataman. Xamirlari berch ham bo'lib qolmagan, yumshoq va mayin bo'lib pishib chiqqan. Yoqimli ishtaha. Agarda videolarim sizlar uchun foydali bo'layotgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar va like bosishni. Sizlar bilan keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Rahmat.